Botrello, nima gap? Ustozi tug'ilgan kuni ekani. Muhammad. Hozir qaydasizlar, qolganlar qayda? Qo'y ber. Do'stim qanday? Botir, nima gap? Tinchmisan? Sog'laring yaxshimi, o'rtoq? Soqollaringni o'stirib yana Kamol so'ydirib yursanmi? У вас есть планы прийти в Кыргызстан? Inshaalloh. Bo'lib qolar planimiz. Круговой tonirovka qildirdim. Nima ekan debman. Tonirovka ekan-ku. Ey! Muhammad, qo'y ber, televizor qo'y ber, televizor. Javob bermaysizmi? Qolganlar uyida. Nima? Baxtiyor dam nega siz telefoningizni aniq nimaga tunni? Man artib yuraman deyman betlarimni, orqa kamerani artib yuraman desam. Manchi? So'rab yuramanmi nima? Artni to'g'ri bosib olaverasiz. Nesi cho'kadi? Hamid, qalaysiz? Zo'r. Damash kerak edi, Muhammad. Hamid, bulavka. Buning ismi. Hamid, Ha? bular. Yo'q, bulavka nima qiladi manda? Kimmi? Shimimmi? Muhammad, televizor yo'q. Pare tata. Tez Muhammad Said прямой dan chiqib ketinglar. Bo'lmaydigan bo'ladi. Syomkalarni qo'yaradi kim? Nima? Ye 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 ye. Da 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 da. Da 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 da. Nechta odamingiz? Kam bizada unaqa. Ko'p Oltitami? odam o'tirmaydi bizada. Mayli, oltita ekanu. Man bilasizmi, birinchi прямой boshlaganimda nechta uchun qilardim? Ikkita. Kirmasdi ham даже. O'zim uchun o'zim qilib o'tirardim. Nima boshqa? Ko'rayman, televizor ne ishlayapti? Muhammad, sen yoqib berchi. Yoqim, YouTube'ga kirdim mana ishlama. Ha, internet o'chib qo'yapti. Bu Wi-Fi o'chirdi manimcha. Wi-Fi o'chirdi. Nechinchi yilsiz? 2016. Salom, qalaysiz? Zo'r. Salom, salom. Qo'shiq aytib bering. Akam nimani syomka? Dildor, nimani syomka deding? Yana singil. Eshitinglarmi? Надо будет bugundan boshlab bizani kontentlarimizda yangi talqin. Talqin? Hamid. Balki yangi Oilada obrazlar. uchta farzandmiz. Hamid eng kattasi va eng aqlsizi, bu Muhammad eng kichkinasi, eng aqllisi. Man dastan. Na, o'z dastiga turib turib. Man esa qurliqo kamina. Aka, Bo'pti, chiqib qo'ying, soslarni, ishlarni qilib qo'yinglar, uxlab chiqaman. Yoping, qani. Hey, qaysi sport turiga qiziqasiz, Hamid? Ochkini yecharsiz bo'ldi, yo'q. Ebidi bidi bidi. Ha, yoq deymi? Ha, bo'ldi. Bu yoqdan emas, bu yoqdan olamaysanmi? Yangi videomi? Albatta. Biladi, man bilmayman. Salom, man sizni Tojikistonga qo'ysizmi? Rahmat. Menga ham ответ qaytarib qo'ying, Hamid, xo'p bo'ladi. Men daraja yoqdi, ko'rasiz. Kecha o'rgandim. Akajon, xizmatingizdamiz kinosidan o'ynagan rolingizga gap yo'q bo'lishi mumkin emas. Rahmat, sog' bo'ling. Faxriyor aka qani? U uyda manimcha. Shariking bormi? Faxriyor akani ko'rsang, uyda. Hamid, A? qalbingizga chiqib kel. Eshitmading boya. Dildor aytdi, nimani syomka? Mana, mana mana. Nimaga? Yuring, Muhammad Said, ko'cha kesib kelamiz. Qiladigan ishim yo'q. Yuring. Yuribmizda aylanib. Hozir kelaman. Mayli. Прямой imdagi odamlar uchun chiqib kelaman, bo'lsam chiqmasdim ikki dunyo. Ajoyib zo'r. Shuni boya to'xtading, ne olmading? Esimdan chiqib qoldi. Nega K-popdan ko'chirasizlar? E, nimani? Uf, yoqmayapsizlar. Ey, mana shu kim? Chiqarib bor. Ismim mani Tojikiston, Toshkent. Qayerdansizlar? Qaysi tumanida? Keyingi qismi qachon chiqadi? K-popdan nimaga ko'chirasizlar? Bu qanday savol bo'ldi? Bu K-pop yaralgan narsa. Buni hech kim авторский si yo'q, qilma bo'ldi. Bu bitta faqat shular qiladi deyilgan narsa. Biz qiziqamiz va qilamiz. Shunga yarasha yaxshi chiqadi. Ketdimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Zo'r. Sizlar bilan endi ketdi, sharob kelamiz endi. Bitta shar ortidan. Ha, Lola opa. Nimalarni o'ylayapti? Ya, gaplashyapsizmi? Muhammad Said. Nima qilyapsizlar? Sharob kelishga ketyapmiz, прикинь. Ko'rmayapsizlar, если что, savolinglarni o'qib. Magazin qaysi tomonda endi? Biz Chirchiqda ko'cha aylanamiz. Bu bugun o'shani съёмка sidamiz akasini. Manga aytib qaytaring, Sabina qalaysan deb bering qizimga ukajon. Sabina qalaysiz, yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Qalaysiz, zo'r. Maktab serialini to'xtab qoldi. Qaysi maktab seriali? Unaqa serial bilmayman axir. Qandaysiz? Magazin qani endi? Adashib Yuring. qaysidir ko'chalarga Kirib chiqib, kirdi chiqdi bo'lib yuribmiz. To'xtanglar, cho'tta. Tezroq montaj qilinglar. Salom, Yunusoboddamisizlar yo boshqa? Bugun Biz Chirchiqdamiz. suvni qaranglar. Sachi jamalak Feruza bonu, qoshi jamalak Feruza bonu. Sachi jamalak. Aka Murodjon deng, Dilshoda deng. Chirchiq mani ham shu yoqdaman. Murodjon deng. Murodjon qandaysiz? Yaxshimisiz? Quyosh Jiz jiz. Ikkita bola. Jiz jiz. Bizani точно, ha, ikkita qiz bizani точно taniysiz. Ikkala oyoq yerda. Vau. Ha, bo'ldi, ishdan chiqib ketdi. Hamid bilan Dildorni videoga yoki rasmga olib Instagramga qo'ying. Bir kunda aktiv qilib beramiz. Kichkinalashmanglar, bolalar, o'sal ujinglarni yig'ib olinglar. Hamid kadda. Hamid kadda. Rahmat. 4-5 qism qachon chiqadi aka? Robiya Diney. Tezroq Otabek Kumush. Deni, Robiya. Bering. Yoningizdagi chiroyli kim? Ye, ye, ye. Bitta bola, jiz jiz. O'shani. Yoningizdagi chiroyli kim hozir? OPN 009. Abduhamid qalaysiz, zo'r? Assalomu alaykum. Otabek Assalomu alaykum. Kumushi. Yaxshimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Qalaysiz? Unda oldin qilinadigan montaj. Gulbonu deb bering. Hali anu Gulbonu. qismi chiqmadi. Ishonasizlarmi, hozirgi bu issiqda telefonim qiziyapti, qo'lim ham qiziyapti. Hamid qalaysiz? Zo'r. Voy. Magazin qani? Ha, havas bor ekan. Xorazmlik do'stlarim. Ishlar. Nova gruppasini eng ashaddiy muxlisiman. Bodgodga kelinglar iltimos. Bodgod qayerda u? Ko'rinmayapti. Salom, Sinfdosh web serialini davomi chiqadimi? Yo'q. Yo'q. Allo, labbay. Esichu o'tib ketyapsizlar, o'qolmayapman, uzr. Manimcha havas bor ekan bu yerda. Ha? Shar dedim a? Shar dedim a? Havasda shar bormi endi? Voy, reklama bo'lib qolibdi-yu. Voy, bo'pti. Foydam tegsa tegibdi. Ko'rinmayapsizlar o'laga. So'ramoqchiman. Assalomu alaykum. Shar bormi? Shar yo'q. Rahmat. Bu yerda qayerda magazin bor yana? Rahmat. Yuring Muhammad Said. Ya. Voy, yiqilib tushdi. Pulim bor meni ham. 4000. Puling bor? 4000. Zo'r. Ketdi, ey. Orqamizdan kimdir uchib keldi. Voy, shunaqa darajada ko'rmayapsizlar, ishoninglar. Ochkim hechki to'g'ri kelyapti prosta. O't-bo'tga tushib ketaman hozir sizlarga qarab. Yo, yo'lga qarashim kerak. Uka, meni ham olib ket mashinangda. Orqam yo'q-ku. Orqang yo'qmi? Yo'q, man ko'tim ko'ryapsizmi? Belgi ko'ti yo'q. Va, nimaga yo'q? Mayli. Aka, mors ichamiz bizda. Mors? O, ichmaganimga ancha bo'ldi. Yo, mayli, ichmaymiz, uka. Tomog'ing og'riydi. Keyin oyingga nima deysan? Oyingga aytib beraman aytsang. Bu variant. 1000 so'mga yut beradi. Lo'tga tomoq og'rimaydi, morsga og'riydi. Shuni bilinglar. Mana shu yo'qmikan shar? O, bo'lib qoladi lekin. Bu yoqqa, sen bir o'rgatib yursang bo'lmaydimi? Assalomu alaykum. Shar bormi? Shar. Rahmat. Aka, yuring, bitta yo'q bormi? Shu shar bor. Qayerda? Unda 5-chi qachon chiqadi? Yuring. Shu yerga olib bor, uka, tez-tez. Yo'q, yuring. Yoki o'zing olib kelasanmi? Pul beraversan. Kechada chiqadi. Xushnoza deb bering. Xushnoza, Xushnoza. Mana mana magazinmi, nima bu? Vodkami yo'q? Pivoxonam. Astag'firulloh. Ketinglar bu joydan. Vodka pivo, vodka pivo. Aka, vodka pivo. Vodka pivo, vodka pivo. Oppa, no, dai, aka. Aziza devoring, Aziza. Voy, telefonim qizyapti. Temperatura berib yubormasa bo'ldi. Mana shunchani o'tib ketamiz. Uka, qayerda? Mana bularda yo'qmi? Yo'q, Bor, bilib kel, shar bormikan, chaqirasan, yugur. yo'q, bor, men olganman. Man olib ketyapti, bor nari yo'lada. To'xta, bitta so'rab ko'raylik. Voy. Assalomu alaykum. Shar bormi? O. Da, nechta shar kerak bizga? 3 ta oling. 5 ta bering. Dubl qilamizmi? Yorishgami? Nech puldan o'zi? 5 so'm. Oho. 5 minglik bering. 10 ta deb. Gelvi beraymi yo mana bunaqa Qattig'i. romashkali beraymi? Mana gelvi. O'sha teri o'qiyapti. Aka, Sen bizni nariyoqqa olib ketib yuboradi hozir. O'tda yo'q bo'lsa yana qaytib keladi, uka. Nimasi bu? aka. Ele undan ko'ra aniq borib kelamiz. Ichkina sotilaman. Sharob deydi. Mana ichkina o'zim bilaman. 4 mingga nima beradi? 4 mingga Ha. Hech kim bermaydi-yu senga. pivo beradi aka, kerak bo'lsa. 4 ming Nima bu? Qani? seyf. 4 ming puli bor ekan. 4 ming pulga pivo olmoqchi bu. Mamutga pivo bergan. Oshchi buni? Mana, mana bunda olasiz. Tortasiz bo'ldi. 4 ming pulim bor. 4 ming. Bargidan oldimda, shu yerdan oldim. Shu magazinga ham boraman. Gap yo'q. Mana. Mana. Nima video olishyapti, biz ham shu O'ynagan rostdan. Qaysi klubga болеть qilasiz? Ronaldo. Portugaliya? Ey, bor kelamiz qanaqa? Bor, o'zing bor. Rahmat. Ey. Yo'q, kerak emas. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Olmaga kirib chiqaylik, suv olib kelaman. Nima olasan? Kichkina suv olaman. 4 mingga nima olasan? Ma. Bo'ladi. Suv olaman. Uyingni bilasanmi? Biz bilmaymiz-da. Zerikmayotgan vakillar qoldimi? Zerikmayotganliklar, boringlar, gapirmayman. Barcha siz Ronaldo muxlisimisiz? To'g'ri, Barsachiman. Lekin Ronaldoman. Ko'chalar. Begona ko'chalar. Ulug' aka? Assalomu alaykum akam, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Nimaga? Yanada yaqin haydamadi. Yanada yaqin haydamadi. Basharamni oldim. Assalomu alaykum. Qarab turibdi, uyat bo'ladi, efirni o'chir, qarab turibdi. Eh, kim qarab turibdi? Bu sizga tegishli bo'lsa kerak, oling. Biz yo'li ustida yuribmizmi yoki mashina bizga shunaqa yaqin o'tyaptimi? O'zim 30 akkaunt ochib obuna bo'laman shekilli, bo'lmasam kontent montaj bo'lmaydi albatta. Biroq qani? Nima? 30 akkaunt ochib bittasidan ham obuna bo'laman bor. Montaj beramiz. Nimaga? Salom, assalomu alaykum. Barsa legenda, Ronaldo qirol. Bu shu gapingiz yoqdi. Bizaga bo'radi u aka. Bunaqa jaya ko'p odam bo'lib ketsa biz. Biz qayerdan keluvdik? Bunaqa ko'chada o'tuvdikmi? Yuravringchi bir gap bo'lar, velida kelib qolar. O ana, mazza qilyapti. Se shoxsan abduvoring. E'zozini bering, iltimos. E'zozi. Shoh aytyapti, menga bo'lmaydi daji deyapti. Nima bo'lmayapti deyapti? Bilmayman, o'zim ham tushunmayman bu akani gaplariga. O, ko'chalar. Ey, begona ko'chalar. Talba-balipsa qildi. Said dedi, miyov miyov. Hamid dedi, pil. Pil pildig'im qaydasan? Nima ko'tarib oldingiz, Hamid? Shart. Yosh bolamisiz, shart o'ynab. Da. Buguncha yosh bola bo'lib turaman. Ey, Qoraqalpog'istondan salom, assalomu alaykum. Bu aka bugun Qoraqalpog'iston. Qoraqalqal qal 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 qal. Qoraqalqal qal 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 qal. Qoraqalpol qol qol qol. Qorapol qol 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 demaysiz-a? Qoraqalpog'istonga boradimi? Qozog'iston. Nima? Tilingizni anjumanga qildirib yuboring. Anjumanga deydi. Faxriyor aka, Akbash. Nima u Akbash? Faxriyor qayerda? Navoiyga konsertga kelmaysizlarmi? Xudo xohlasa barcha joyga konsert qo'yish niyatlarimiz bor. Aldayapti. Faqatgina sal qo'shig'imizni ko'paytirib olishimiz kerak, kliplarimizni ko'paytirib olishimiz kerak. Uning uchun sizlardan aktiv kerak. Oddiy, hammasi oddiy. Yozuvinglar ko'rinmayapti. Uyga kirib olay, o'qiyman, xo'pmi? Ungacha ko'rib turinglar meni yuzimni. Qaranglar-da. Voy, meni yuzim hech kimga qiziq emas. Tez chiqib ketinglar shuni primoyda. Tez chiqib ketinglar. Bachkana. Nova gruppaga 5-a'zo bo'lib kiring. A'zo? Ovozingiz yaxshi ekan. Xorazmcha gapiryaptimi? Quyosh qilar jiz jiz. Ya, прикинь, kimnidir so'zini прикрепление qilib qo'yib, anu закрепить boru. Kelar kelarkanmi? Hamma hayron qolgandir. Yo'q, albatta bor edi. Voy. Quyosh qilar jiz jiz. Muhammad Said jiz jiz. Nima edi? Muhammad Said asal Syomka jiz bo'lmadi. jiz. Ha, bo'ldi. Syomka bo'lishi kerak edi, bo'lmayapti. Quyosh kular chiz chiz Hamid aka biz biz debdi. Edrin Agista Faxriddin yaxshi ko'rgan qizingiz bormi? Ikkita asalli qiz qiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Voy. Yo, issiq ta'sir qilyapti-da. Issiq ta'sir qilyapti. O'lsin shu shara. Mana deysmanmi? Yo'q, ko'rmabman. Ochkiyim bilan bosib ketsam. Salom. Shunaqa ham issiq bo'ladimi? Eh, ko'chani boshiga chiqib keldik, e. Jiz bo'lmadi. Ko'cha yomon jiz jiz jizillatyapti. Jiz jiz. Qiz qiz. Ders ders. Voy, mana Xohlasangiz qilamiz bu. Men primoy yoqman, syomka qilaveraman. Xohlasangiz ishni boshlaylik. Давай, давай, go. Turinglar. Ana keyin. Men tayyor shu joyda o'tirib reels ko'raman. Dildor keladi. Ha? Ha, boshqasini olamiz, to'g'rimi? Tepada uxlab yotgan bo'laman. Tez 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 harakat qiling. Oyshaxonni bering. Salom. Mikrofonni qarang, chiroyli. Kim telefonida? Kimni ko'rsatyapsiz Lola opa telefonda? Lola opa bilmay qoldilar. Lola opani ko'rsataymi? Sen qoling mana. Taqing. Nima bu, lyotmi? Yo'q, lotni boshini uraman. Muzdek lyot yemoqchi edi. 4000 pulimga oldim. Ey, вообще, dur. Salvetka suv oldim. Bittasiga salvetka mi to'lardim? Yo'q, olmaga olmani berishdi. Yo'q, sen tomog'ingni rozetga dabdala olsang bo'ladi. Bo'pti, sog' bo'linglar. Biz endi ishlaylik. To'g'rimi? To'g'ri. Bo'pti.